to'rtta qizni qana hayotini nobud qilib, menga o'xshab nobud qilgan bo'lsa, o'shalarni ham qo'shib javobini berishga majbur qilaman. Men aniq faktim bor. Sport dalil telefongacha, zaptlarigacha bor. Gaplarigacha, nimalarigacha bor. Tanishlarim nimasi turib, ochilmay tarbiz yutib, homilador bo'lib, ishlarini yopdi-yopib qilib yuborganlarini aniq insofsizdi nimalari bor. O ona uyam nima deydi? O kishi ona ekan. Qanday? O'sha Fotimaga aytib qolar edim, qo'l ostidagi jo'natishlarni, uyga jo'natishlaringni bas qilinglar. Ayol qanaqa insonligini xulosa qilinglar. Mana eshitsin. Mana shu qizimga 15 yoshligimda aldanib, homilador bo'lib qolganimda ham meni himoya qiling deb qabulliga borganimda chiroyli qiz ekansan, hali baxting ochilib ketadi. Seni homilador qilgan yigit sher bo'lsa, nasib hayotingda bir qo'y yigit uchrab qolar. Shuning uchun hozircha yosh umringni husningni bu homilang uchun jumorbat qilmay, tezda bolangni oldirib obort qildirib tashla. Obort qildirolmasang biror kishiga berib, maqsading bo'lsa bir deganda bolangga kelin ham topib beraman. Assalomu alaykum muhtaram prezidentim. Men yana murojaat qilishimdan maqsadim bular menga qo'l ostidagi nimalarini jo'natib, prosta popsa nima deydi, tazyiq o'tkazyapti, lekin men hech qaysidan qo'rqmayman. Hammasiga ham insofni o'ziga bersin deyman, lekin jonimdan o'tkazganligi uchun o'sha 15 yillik gaplari uchun javob berishlarini so'rayman, ayniqsa Fotima momani. Asadov, Ergash, Hayit va Dilaromdi. Shu vaqtgacha men pandemiyaga produktdan prezident tarafimizdan kelgan shu turlardan men olmaganman. 10 yildan beri olmaganman hech narsani. Yana aytib o'taman, olmaganman. Keyin meni taqdirimga yengil-yelpi qaragan uchun, meni taqdirim bilan meni hayotimga qiziqib chuqurdan chuqur o'rganmaganligi uchun menga o'xshagan hozirgi o'kishini men aniq faktim bor, spot dalil telefongacha, zapslarigacha bor, gaplarigacha, nimalarigacha bor, tanishlarim nimasi turibdi. Lekin men o'sha ishni qilaman, qaytmayman, qaytishi yo'q, oxirgacha ketish. Agar meni mana shu ishlarimga, mana shu arizalarimga menga agar qoniqarli javob bermasa, men boradigan joyimga boraman. To'rtta qizni qana hayotini nobud qilib, menga o'xshab nobud qilgan bo'lsa, o'shalarni ham qo'shib javobini berishga majbur qilaman men. Yosh qizlarni mana shu ko'zi ochilib, ko'zi ochilmay tarbiz yutib, homilador bo'lib, ishlarini yopdi-yopdi qilib yuborganlarini aniq insofsizdi nimalari bor. U ona u ham nima deydi, u kishi ona ekan, qanday ona bilmayman, u sog' insonni fikrimi u. Hayit va Dilarom, u mana shu maktabimiz direktorlari, mana shu amaldorlarimiz, prokurorlarimiz, ichki xodimlarimiz, ichki vazirlik, hamma-hammalari, hokim bog'larimiz ko'rib kuzatayotgan bo'lsalaringiz, nima uchun ko'z yumib indamay o'tiribsizlar, nima uchun chora ko'rmaysizlar, nima uchun bularni ishdan chetlashtirmayapsizlar? So'rab qolaman men chetlashtirishlaringizni. Umuman ishlamasin bular, umuman bu kurs, bu hokim nimasiga loyiq inson emas bular. Qanaqa insofsiz bilmayman, lekin hozir gapirishga ham nima deydi, tilim bormayapti, asabim buzilib turibdi. O'sha Fotimaga aytib qolar edim, qo'l ostingdagi jo'natishlarni, uyingga jo'natishlaringni bas qilinglar. Qancha gaping bo'lsa o'zing kel. Qo'rqmasang agar, men uyimda kutaman. Mana xudo xohlasa mana ro'za ham tugayapti. Onam salgina kuch yig'ib olsin. Esonomdan sal onamga kuch berib, sog'lig'ini salgina nima qolay, Toshkentga borib, hammasini mana shu qo'limdagi faktlarni, har bitta videolarim, har bitta mana shu yozgan mana cheklarim, mana bir necha qancha hali bor u ham. Olib hammasini taqdim qilaman, televideniyaga chiqaraman, xudo xohlasa boraman. Qaytishi yo'q. Mana shu bolamni menga bergan bu sog' insonni fikri deb bilmayman, lekin menga o'sha vaqtda 15 yil oldin borganimda bolamni nobud qilishini so'ragan mendan, abort qilishini so'ragan. Shuni o'qib berib yubor bolam. Mana eshitingizlar, eshitib xulosa qilingizlar, mana shu ayol qanaqa insonligini xulosa qilingizlar. Mana eshitsin.
Mana shu qizimga 15 yoshligimda aldanib, homilador bo'lib qolganimda ham meni himoya qiling deb qabuliga borganimda chiroyli qiz ekansan, hali baxting ochilib ketadi. Seni homilador qilgan yigit sher bo'lsa nasib hayotingda bir qo'y yigit uchrab qolar. Shuning uchun hozircha yosh umringni husningni bu homilang uchun jumorbat qilmay, tezda bolangni oldirib abort qildirib tashla. Abort qildirolmasang biror kishiga berib maqsading bo'lsa bir deganda bolangga klient ham topib beraman degan. Bu gaplari 15 yildirki yuragimdan quloqlarim ostidan hali ham ketgan emas. Mana shu narsani eshitib borayotgan bo'lsalar, iltimos yuqorida o'tirganlar Toshkentdan tekshirish tashlashlaringizni so'rayman. Haligacha o'zimga kela olmayman, lekin shu vaqtgacha mana shu musofir joyda ishlagan bo'lsam, shu bolam onam uchun ishlaganman, lekin haqiqatdan jonimdan o'tgan. Shu vaqtgacha o'zimga faqat yaxshi bo'ladi, xo'p, yaxshi bo'ladi, yaxshi bo'lib ketadi bu kunlaring deb o'zimga o'zim dard deb berganman. Iltimos, mana to'rt taraflama o'qiversa vaqt ko'p ketadi. O'sha uchun men hozir ayni mana shu gaplarini o'qitib o'tdim. Ko'rib kuzatayotganlar, nima qilayotganlaringiz, chora ko'ringlarki, shu insonlar mana shu yerlarga ishlamasliklarini so'rab qolaman. Asadov Ergash Hayit va Dilorom Normurodov Fotimaxonni ishlamasligini talab qilaman. Men ishlamasin. Bu territoriyaga haqqi yo'q insonni. Mana shuncha qizlarni juvormak qilgani, mana shuncha insonga shunchalik nima o'tkazganligi ya nima desam ekan, hozir nima bo'lib turman, gapimni ham topolmayapman. Lekin o'zidan past insonlar qo'l ostidagi nimalar lavozimiga kelib ishlaydigan nimalari uyimga kelmasin. Kelsa o'zi kelsin. Ochiq maqsadini men bilay. Meni maqsadimda nima dardi bor deb odamlardan so'ramasin. Meni dardim qog'ozga nimani tushirgan bo'lsam, uy joy ish doimiy ish deb so'raganman. Men seni ota dunyongga yo mol-mulkingni davlatimdan, prezidentimdan tashib o'g'irlab yeyishlaringni bas qilinglar-da. Manakay, mana shularga javob beringizlar. Mana shu narsalarga kimga qanday qilib uy bergansan, kimga qancha pul olgansan, hammasi bor menga. Shularga javob ber, bo'ldi, men boshqa narsa so'ramayman. Rahmat, eshitgan bo'lsalaringiz, meni ko'rib kuzatgan bo'lsalaringiz, meni mana shu fikrlarimga, nimalarimga xalqim duo qilingizlar deb so'rayman. Mana shu insonlarga ularni nimasiga yangi bir insobli, iymonli, bir yaxshi insonlar kelsinki, xalq bilan yakkama-yakka kirib o'rgansin. Xalq bormasin ular bizda. Xalqni ichiga kirib o'rganishini xohlar edim. Shunaqa insobli insonlar kelishini so'rab qolar edim. Rahmat.